Assalomu alaykum muhtaram muxlis, siz bilan yana o'zining siz hali eshitgan u eshitmagan eng antika va turfa ma'lumotlari ila siz sevgan va siz doimo kutadigan kanal Turfa olam. Inson o'z hayoti davomida yaxshi bilasiz, juda ko'p sinovlarni boshdan kechiradi. Ular orasida yo'qotishlar, ayriliq va hijron kabilar ham bor. Bu ham sir emas. Sevimli kanalingiz Turfa olamning hozirgi roligi orqali siz ana shunday yo'qotishlarni boshdan kechirgan, aniqrog'i bir qo'lidan ajragan bo'lsa-da o'z yo'lida davom etib, maqsadiga erishgan mashhur shaxslar haqidagi bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat. 1758-yilning 29-sentyabr kuni Buyuk Britaniyaning Norfolk grafligida dinshunoslar oilasida tavallud topgan Garatsio Nelson yoshligidan dengizchilarga havas qiladi va o'zi ham voyaga yetgandan so'ng Buyuk Britaniya qirolligining dengiz flotiga xizmatga o'tadi. Tez orada esa harbiy harakatlarda ko'rsatgan qahramonligi sabab u kapitan unvoniga ega bo'ladi. Ko'p vaqtini dengizda o'tkazganligi bois Garatsio Nelson 1780-yildan boshlab dengiz xastaligiga chalinadi. Faoliyati davomida 11 ta juda yirik urushda qahramonlik ko'rsatgan Garatsio Nelson 1797-yilda Santa Cruz de Tenerife shahrini ishg'ol qilish uchun bo'lgan jangda o'ng qo'lidan ajraladi. O'sha kuni uning bir ko'zi ham ko'rish qobiliyatini deyarli yo'qotgandi. Garatsio Nelsonning bir ko'ziga o'sha jangda qum aralash poriq kirgan edi. Harbiy shifokorlar esa ko'zidan oldin qo'lini kesib qonni to'xtatish uchun bunga e'tibor berishmagan. Garatsio Nelson bir qo'lidan ajragan bo'lsa-da, Kopengagen uchun Abukir yaqinidagi jangda, shuningdek, Napoleonchilarning harbiy dengiz qo'shinlari bilan bo'lib o'tgan urushlarda o'z kemasini juda omadli boshqarib, g'alaba bayrog'ini ushlab qolgan. Shu sabab unga vitse-admiral, keyinchalik esa admiral unvonlari beriladi. Admiral Garatsio Nelson 1805-yilning 21-oktyabr kuni Ispaniya sohillaridagi Trafalgar orolida Napoleon Bonaparte bilan bo'lgan olishuvda halok bo'ladi. Keyin esa uning murdasini brendi bilan to'ldirilgan katta idishga solib, Londonga olib kelib dafn qilishadi. Hozirgi kunda esa Londonning eng markazida Admiral Nelson xotirasiga haykal o'rnatilgan bo'lib, u tarixiy shahar ko'rkiga ko'rk qo'shib turibdi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Bugungi bir qo'lli mashhur shaxslar ro'yxatini 1896-yilning 17-mart kuni hozirgi Chexiyaning Labed daryosi qirg'og'ida joylashgan Kolin shahrida dunyoga kelgan Yozef Sudek nomi davom ettiradi. Yozef Sudek 3 yoshligida otasidan ajraladi, keyin esa onasi bilan Pragaga ko'chib o'tadi. 1914-yildan esa Yevropaning boshqa o'spirinlari singari Birinchi jahon urushiga ketadi. Oradan 1 yil o'tib, aniqrog'i 1915-yilning kuzida Italiya frontida oddiy askar Yozef Sudek o'ng qo'lidan juda qattiq yaralanadi. Shifokorlarning o'sha paytdagi qo'shtirnoq ichida o'z kasblariga juda professional darajada yondashganligi sababli Yozef Sudek jang maydonida operatsiya qilinib, o'ng qo'lidan ajraladi. Urushni esa u qo'lida qurol bilan emas, balki fotoapparat bilan davom ettiradi. 1924-yilda Yozef Sudek Pragada Chexiya fotograflar uyushmasini ochishga muvaffaq bo'ladi. 1927-yildan 1936-yilgacha butun Yevropada piktorializm yo'nalishining asoschisi sanalgan Yozef Sudekning 16 ga yaqin fotoalbomi bosib chiqariladi. Bu esa uni butun dunyoga mashhur qiladi. 1974-yildan e'tiboran Yozef Sudek Nyu-York, keyin esa Londonda o'z ijodini davom ettirib, yana 10 dan ortiq albomlarga mualliflik qiladi. Yozef Sudek 1976-yilning 15-sentyabr kuni Praga shahrida 80 yoshida vafot etadi. Shu o'rinda Yozef Sudek bilan bog'liq juda bir qiziq fakt. 2010-yilda diqqat qiling, Sotheby's auksionida Yozef Sudekning Parijda nomli albomi 300 ming yevroga sotilgan ekan. Faoliyati davomida 2018-yilning avgust oyiga qadar 57 ta filmda katta kichik rollarni ijro etgan bu aktyorni siz Asterix va Obelix Kleopatra missiyasi filmi orqali yaxshi taniysiz, buni bilamiz. Jamol Debbouze 1975-yilning 18-iyun kuni Fransiyaning poytaxti Parijda emigrantlar oilasida tavallud topgan. U 15 yoshlik paytidan boshlab, ya'ni 1990-yildan boshlab teleseriallarda suratga tusha boshlaydi. O'sha 1990-yilda Parijning Trap metro stansiyasida Jamol va uning do'stini yoshlarning bee'tiborligi sabab poyezd urib ketadi. Fojia oqibatida Jamolning do'sti halok bo'ladi. Bo'lajak aktyorning bir qo'li esa shundan so'ng harakatsiz holga kelib qoladi. Shu sababli aktyor Jamol Debbouze o'zining o'ng qo'lini har doim cho'ntagiga solib qo'ygan holatda yuradi.
bu fojia aktyorning kelajagiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi mumkin edi. Biroq, undagi iroda uni o'z maqsadi sari olg'a intilishiga yordam berdi. 1995-yildan boshlab Jamol Debbouze yana katta ekranga qaytadi va bir-biridan ajoyib komediya janridagi filmlarda suratga tusha boshlaydi. Hozirgi kunda dunyoning eng ko'zga ko'ringan telekanallaridan biri, Canal Plus'ning erkatoyi sanalgan Jamol Debbouze Fransiyadagi eng qimmat aktyorlar ro'yxatida turarkan. Ro'yxatimizni keyingi sonlardagi roliklarimizdan birida davom ettirishni eslatib, shuningdek, barcha-barchaga tuganmas omadlar tilagan holda roligimizga xotima yasaymiz. Turfa olamni kuzatishdan charchamang. Sizga yoqadigan ma'lumotlar hali.